İnsan bulup hayatka geldim. Kimler uçun yugurup yeldim. Hakikatim şudur men bildim. Sizni yaxshi ko'raman dada. Quvoncham, qayg'uda o'zingiz. Dardga shifo har bir so'zingiz. Menga ishonch, nurli ko'zingiz. Sizni yaxshi ko'raman dada. Dedingiz, tik tutgin qaddingni. His qil bolam o'zing qadringni. Hayotda ham bilgin haddingni. Sizni yaxshi ko'raman dada. So'zlaringiz qonun men uchun. Sizni doim rozi qilish uchun. Ne qilay jannatga kirish uchun. Sizni yaxshi ko'raman dada. Ustozamsiz, o'zingiz sirdosh. Siz borsizki omondir bu bosh. Hayotimga misoli quyosh. Sizni yaxshi ko'raman dada. Omon bo'lsa tanu jonimda. İki dünya sizni yanımda. İlahım kuray her anımda. Sizni yaxshi ko'raman dada.